Assalomu alaykum, martabalar. Bugungi fanimizni yuklaydigan fanimiz sohaning texnik o'lchashlar va asboblari fani. O'zi sizlar bilan kirish, metrologiyaning asos tushunchalari va metrologiya bo'yicha asos fizika tariflar bo'yicha qisqacha mavzu o'qiymiz. Bilasizlar, hozirgi paytda texnik o'lchashlar asboblari fani mamlakatning barcha sohalariga, ishlab chiqarish jarayonlariga va oddiy aytmoqchi bo'lsak, oddiy bitta termometrning uyning haroratini o'lish, ishlab chiqarishdagi issiq jismlarning haroratini o'lish va ularning bosimlarini o'lchash, ularning konsentratsiyasini o'lchash, ular bilan birdaniga texnik jarayonlarni nazorat qilishlar olib boriladi. Metrologiya tushunchasi bo'yicha aytmoqchi bo'lsak, metrologiya o'lchashlar, uni ta'minlash usullari va vositalari hamda talab etilgan aniqlikka erishish yo'llari haqida fan. Metrologiyaning asosiy o'lchashning umumiy masalalari fizika tariflari birligi va ularning sistemalari haqidagi ma'lumotlar, o'lchash uning usul va vositalari, o'lchash natijasining to'g'riligini aniqlash usullari va hokazo rivoj qilinadi. O'lchashga doir fizik kataliklar mexanik issiqlik, elektr, optik, akustik bo'lishi mumkin. Bu kataliklarning bir turli texnologik jarayonlar rivojlanishining bevosita ko'rsatkichi bo'lsa, boshqalar shu jarayon bilan funksional bog'langan bo'ladi. Fizik hodisalarni o'rnatish va ularni amalda foydalanish turli fizik kataliklarni o'lchash, ya'ni ma'lumotlar olish bilan bog'liq ma'lumotlar qancha turli xolis sona bo'lsa, fizik hodisalarning tub ma'nosi tushunish shunchalik chuqur bo'ladi. Fizik katalikning muayyan qiymati texnologik jarayonlarning rivojlanishi haqidagi ma'lumotlarning muhim qismidir. Turli usul va asboblar orqali ifodalangan texnologik jarayonlarning holat haqidagi axborotlari ma'lumot, ya'ni informatsiya deb bilamiz. Informatsiya asosan o'lchash asboblari va qurilmalari yordamida olinadi. Fizik obyektning sifat jihatdan umumiy, lekin miqdor jihatdan har bir obyekt uchun alohida xususiyat fizik katalik deb ataladi. Shunday qilib, har bir fizik katalik aynan shu katalikning sonli qiymati birligiga ko'paytmasdan iborat bo'lgan individual qiymat bilan ifodalanadi. Bir-biriga muayyan irsizlik bilan bo'lgan kataliklar yig'indisi fizik kataliklar sistemasi deb ataladi. Fizik kataliklar sistemasi asosiy qo'shimcha va hosila kataliklardan iborat. Sistemaga kirgan va boshqa sistemalarga nisbatan shartli ravishda erkin hisoblangan fizik katalik asosiy fizik katalik deb aytiladi. Xalqaro birliklar sistemasi sistemasi internatsional fan va texnikaning barcha sohalari uchun fizik kataliklarning universal sistemasi bo'lib, 1960-yilning oktyabr oyida o'lchash va tarozilar 11-asr boshlarida konferensiyasida qabul qilingan. Sining joriy etilishi shu sistemaga nazarda tutilgan va uning tarkibiga kirmaydigan, ammo hozir o'lchov birliklar sifatida qo'llanayotgan birliklarning ilmiy tadqiqot natijalari hisoblanadi. Ishlab chiqarish vositalari va asbob-uskunalarni loyihalashda qurish hamda qurilgan obyektlardan foydalangan, shuningdek o'quv ta'lim ishlarida ko'p qiyinchiliklar tug'dirayotgan o'lchov birliklar bir xillikka barham beradi. Sening hozirgi qo'llanayotgan ayrim o'lchov sistemalariga nisbatan muhim afzalligi shundagi, u universal o'lchov birliklarini bir xillashtirilgan asosiy qo'shimcha va o'z hosilaviy birliklarni amaliyot uchun qulay o'lchamlarga mujassamlashtirilgan. Konkret, ya'ni hosilaviy birliklar o'lchamlari aniqlovchi fizik tenglamalardagi mutanosiblik koeffitsentlar tugatgan sistemadir. Uning tatbiqi bilan hisoblanish formulalarining yozilishi ancha soddalashdi. Xalqaro birliklar sistemasi C'da 7 asosiy va 2 qo'shimcha katalik qabul qilingan. Shuningdek, ular asosida ko'pgina hosilaviy kataliklar va ularning birliklari ham tasdiqlangan. Shunday sohalar borki, unda C birliklari ishlatish hisoblashlarda biroz qiyinchiliklar tug'diradi. Masalan, C binoan massani doimo kilogrammda o'lchash noqulay. U goh grammlarda ifodalash, goh tonnalarda o'lchanadi. Shu sababli massa gram, milligram, tonna kabi birliklarda ifodalash qulay. Ular asosida massa hisobini shu birliklarda olib borish xato hisoblanmaydi. Shuning uchun ba'zi hisoblashlarda qulaylik yaratish maqsadida birliklarning o'nlik karali va ulushini qiymatlantirib foydalanadi. Birliklarning o'nlik karalari va ulushni qiymatlari barcha birliklardan emas, balki amaliy hisoblarda qulaylik yordamida birlik
biriklardan hosil qilinadi. Shunday sohalar ham borki, ularda doimo karrali yoki ulushli biriklardan ishlatish mumkin. Masalan, chizmichilikka ularning o'lchamlari faqat millimetrlarda ifodalanadi. Texnik taraqqiyotning rivojlanishini, mahsulotning sifatini oshishining, uning mustahkamligi va chidamligi fizik hodisalar moddalarning xususiy texnologik jarayonlar tasvir haqida to'la va ishonchli ma'lumotlar olish usuli hamda vositalari yig'indisi bo'lgan o'lchov texnikasi bilan bog'liqdir. Bilasizlar, hozirgi paytda xatoliklarni o'lchash uchun 3 xil xatolikdan foydalanadi: absolut xatolik, nisbiy xatolik va keltin xatolik. Sababi, chunki standart asosida tanlangan bu asosiy formula hisoblanadi. Qo'llanayotgan o'lchovlarning so'zsiz mustahkamligi, o'lchash va sanash usullarining bir xilligi va ular natijalarini taqqoslash, shu bilan birga o'lchov birligi, o'lchash usul vositalarining yuqori darajali aniq davlat etalonlarini yaratish hamda ularni mukammallashtirish, o'lchov texnikasining xalq xo'jaligiga unumli qo'llanilishining muhim shartlaridir. Mamlakatimizda o'lchovlarning mustahkamligini O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi Standartlash davlat qo'mitasi va metrologik muassasa tomonidan amalga oshiradi. Sababi, chunki metrologik muassasa tomonidan amalga oshirilgan har bir ishlatayotgan biza qishloq xo'jaligida uy sharoitlarida schyotchiklar, gaz schyotchiklari, suv schyotchiklari, hajm schyotchiklarini metrologik standartlash uchun buni biza har yil 3 yil 4 yilga standartlashdan o'tkazib o'tiramiz. O'sha uchun metrologik muassasa tomonidan amalga oshiriladi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.